jamiyatimizda bir qiziqarli stereotip shakllangan. Masalan, bolalikda mahallada yaxshi urushadigan bolalarni Tyson deb atashardi. Yaxshi futbol o'ynaydiganlarni esa Messi yoki Ronaldo. Lekin kamroq e'tibor beriladigan bir toifa bor. Mashinani juda tez haydaydiganlarni Schumacher deyishardi. Albatta, umumiy foydalanadigan yo'llarda mashinani tez haydash bu yomon illat va Michael Schumacher kabi professionallarga xos bo'lmagan ish. Millionlab muxlislar nazarida nemis poygachisi xavf, jasorat va doimiy muvaffaqiyatning timsoli edi. Hatto sportdan cheksiz uzoq bo'lgan odamlar ham u haqida eshitishgan. Schumacherning shuhrati allaqachon motorlar dunyosi chegaralaridan tashqariga chiqib ketgan. Qirmizi Ferrari avtomobilida poyga qilayotgan qizil baron zamonaviy sportning eng yorqin tasvirlaridan biriga aylangan. Bugun sizga Michael Schumacher, Formula 1 poygalari haydovchisi, 7 karra jahon chempioni va ko'plab rekordlar egasi haqida gapirib beraman. U kim? Qanday qilib u poyga yulduziga aylandi? 2013-yilda unga nima bo'lgandi va u hozir qanday yashamoqda? Siz buni va yana ko'p narsalarni ushbu videodan bilib olasiz. Demak, qizil baron Michael Schumacher u kim edi? Michael Schumacher 1969-yil 3-yanvar kuni Germaniyaning Hürth-Hermülheim shaharchasida tug'ilgan. Uning otasi Rolf mahalliy karting trassasining menejeri edi. Onasi Elizabeth esa maktabda o'qituvchi bo'lib ishlardi. Bolaligidan Michael kartlarda poyga qilishni yaxshi ko'rardi. Kichkina Michael otasi Rolf tomonidan qurilgan kartning ruliga o'tiradi va trek bo'ylab harakatlanadi. U otasi avtopoygalar bo'yicha jahon chempioni bo'lish orzusi haqida ishtiyoq bilan aytib berardi. Otasi uni qo'llab-quvvatlaydi va bunda unga yordam berishni va'da qiladi. 4 yoshida u birinchi marta rulga o'tiradi va 5 yoshida musobaqalarda qatnashishni boshlaydi. U raqiblarini quvib o'tib, trekda o'zining iste'dodi, tezligi va jasoratini namoyish etadi. Shuningdek, u jismoniy tayyorgarligi va intizomini rivojlantirish uchun judo va karate bilan ham shug'ullanadi. Mikhailning ukasi Ralf ham akasiga ergashib, poygalarga qiziqa boshlaydi. 14 yoshida Mikhail poyga litsenziyasini Lyuksemburgda oladi, chunki u yerda yosh chegarasi pastroq edi va jahon miqyosidagi chempionatlarda qatnasha boshlaydi. 1988-yilda u kartingdan katta bolalarni mashinalar poygasiga o'tadi va 3 ta formula tipidagi chempionatda qatnashadi. Formula Ford va Formula Koeningda chempion bo'lib, mumkin bo'lgan 10 ta g'alabadan 9 tasini qo'lga kiritadi. 1991-yilda Michael Schumacher Formula 1 dagi ilk debyutini o'tkazadi va Belgiya Grand Prix'sida Jordan jamoasining betob bo'lib qolgan poygachisi Bertrand Gachot'ni almashtiradi. U saralashda 7-chi o'rinni qo'lga kiritib, barchani hayratda qoldiradi. Ammo mashinasidagi nosozlik sababli asosiy poygani yakunlay olmaydi. Biroq uning iste'dodi e'tibordan chetda qolmadi va u mavsumning qolgan qismini o'tkazish uchun Benetton jamoasiga taklif qilinadi. Keyingi yil esa u birinchi marta Belgiya Grand Prix'sida Formula 1 dagi ilk g'alabasini qo'lga kiritadi va o'sha paytda chempionat tarixidagi eng yosh g'olibga aylanadi. 1994-yilda u asosiy raqibi Damon Hillni 1 ochkoga ortda qoldirib, birinchi marta jahon chempioni bo'ladi. Keyingi yil u o'z muvaffaqiyatini takrorlaydi va Formula 1 bo'yicha 2 karra jahon chempioni bo'ladi. 1996-yilda Michael Schumacher 1979-yildan beri jahon chempionatida g'olib chiqmagan Ferrari jamoasiga qo'shiladi. U yetakchilik rolini o'z zimmasiga oladi va jamoaga o'z natijalarini yaxshilashga yordam beradi. Xuddi shu yili u 3 ta musobaqada g'olib chiqib, umumiy hisobda 3-chi o'rinni egallaydi. 1997-yilda esa u afsonaviy Jacques Villeneuve bilan chempionlik uchun kurashadi. Ammo mavsumning so'nggi poygasida u raqibini g'alaba qozonish imkoniyatidan mahrum qilish uchun mashinasini turtib yuborishga harakat qilgan. Ushbu manevr muvaffaqiyatsiz tugaydi va Schumacherning o'zi poygadan chiqib ketadi. Villeneuve esa chempion bo'ladi. O'zining sportchiga xos bo'lmagan xatti-harakatlari uchun Schumacher mavsumda to'plangan barcha ochkolardan mahrum qilinadi va 100 ming dollar jarimaga tortiladi. 1998-yilda u yana chempionlik uchun kurashadi, lekin yana bir afsona Mika Hakkiningga 2 ochkolik farq bilan yutqazadi. 1999-yilda u Britaniya Grand Prix'sidagi baxtsiz hodisada oyog'ini sindirib oladi va 6 ta poygani o'tkazib yuboradi. Shu sababli chempionlik imkoniyatini ham yo'qotadi. Biroq uning jamoadoshi Andy Irvine chempionlik uchun kurashni davom ettiradi va Schumacher mavsum oxirida unga yordam berish uchun qaytib keladi. Ammo Irvine ham Mika Hakkiningga yutqazadi va Ferrari faqatgina konstruktorlar chempionatida g'olib chiqadi.
2000-ci ildə Michael Schumacher nihayet 3-cü Cəhan Çempionluğunu qolga kiritadi və 21 il içində bunu əmalga aşırgan ilk Ferrari haydovçisi boladı. U 17 poygadan 9 tasta g'alaba qozonib, Mika Hakkinenni 19 ochkolik farq bilan mag'lub etadi. 2001-ci ilda u 4 karra jahon chempioni bo'ladi. 17 musobaqadan 10 tasta g'alaba qozonib, David Coulthard'ni 58 ochko farq bilan ortda qoldiradi. 2002-ci ilda esa u 5-chi marta shoh supaga ko'tariladi. 17 ta Grand Prix'ning 11 tasta g'alaba qozonadi va o'z jamoadoshi bo'lgan Rubens Barrichello'ni 67 ochko ortda qoldiradi. Bu mavsumda u ketma-ket g'alabalar bo'yicha rekord o'rnatib, buyuk Ayrton Senna'dan ustun keladi. Michael Schumacher butun umri davomiga berilgan omadlarini birdaniga ishlatib yuborgan odamga o'xshaydi. U 2003-yilda Kimi Raikkonenni 2 ochkoga ortda qoldirib, 6-chi bor jahon chempioni bo'ladi. Ushbu mavsumda u Juan Manuel Fangio'dan ustun kelib, eng ko'p chempionlik unvonlari bo'yicha rekord o'rnatadi. 2004-yilda esa u yana o'sha Kimi Raikkonenni ortda qoldirib, 7 karra jahon chempioni bo'ladi. Ushbu mavsumda ham turli jahon rekordlarini o'rnatadi. 2005-yilda u o'z unvonini himoya qila olmaydi va umumiy hisobda Fernando Alonso va Kimi Raikkonenlardan keyin 3-chi o'rinni egallaydi. Endi ufqda g'alabalarga och yoshlar ko'rina boshlagandi. Shu yili u Formula 1dan ketishini e'lon qilib, karyerasini 91 ta g'alaba, 68 ta pole position g'alabasi va 154 ta podium g'alabasi bilan yakunlaydi. Michael Schumacher'ning Ferrari jamoasidagi roli juda muhim va ta'sirli edi. U nafaqat trassada yetakchi edi, balki jamoaga o'z mashinalarini ishlab chiqish va takomillashtirishga muhandislar va mexaniklar bilan ishlashga yordam berardi. Shuningdek, u poygalarda g'ildiraklarga ishlatiladigan rezinalar taktikasi va tanlovini belgilaydigan strategik qarorlarning faol ishtirokchisi ham bo'lgan. U o'z jamoadoshlari tomonidan katta hurmat va ishonchga ega edi. Ular uni qo'llab-quvvatlardilar va g'alabalarga erishishda yordam berishardi. U Ferrari muxlislarining eng sevimli poygachisi bo'lib, uni muxlislar Qizil Baron va Shumi deb atashardi. Schumacher kelishidan oldin Ferrari 1979 yildan beri jahon chempionatida g'olib chiqmagan edi va o'z avtomobillarining raqobatbardoshligi bilan bog'liq qiyinchiliklarga duch kelardi. Schumacher bilan esa jamoa ham uyg'onish davriga qadam qo'yadi va 2000-yillarda Formula 1ning dominantiga aylanadi. Schumacher 2000-yildan 2004-yilgacha Ferrari uchun ketma-ket 5 ta jahon chempionligini qo'lga kiritadi va shu vaqt ichida jamoaga 6 ta konstruktorlar kubogini yutishda yordam beradi. U Formula 1 tarixidagi eng buyuk poygachilardan biri hisoblanadi. 2006 yil oxirida Michael Schumacher ketganidan keyin ham Ferrari Formula 1 raqobatlashishda davom etadi. Ammo 2000-yillarning boshidagi muvaffaqiyatlarini takrorlay olmaydi. 2010-yilda Michael Schumacher Ferrari'ning sobiq xo'jayini Ross Brown boshchiligidagi Mercedes jamoasi bilan shartnoma imzolash orqali Formula 1ga shov-shuvli tarzda qaytadi. Biroq uning ikkinchi karyerasi birinchisidek bo'lmaydi. Schumacher Mercedes tarkibida o'tkazgan 3 yil ichida birorta poygada g'alaba qozona olmaydi. Uning eng yaxshi natijasi 2012-yil Belgiya Grand Prix'sida 4-chi o'rinni egallash bo'lgan. Xuddi shu yilning oxirida u nihoyat Formula 1dan nafaqaga chiqadi va jamoadagi o'rnini Lewis Hamiltonga bo'shatib beradi. Yosh Hamiltonning esa g'alabalar seriyasi boshlanish arafasida edi. 2013-yilda Michael Schumacher Fransiya hududidagi Alp tog'larida chang'i uchish paytida fojiali baxtsiz hodisaga uchraydi. U boshini toshga urib, miyasidan qattiq jarohat oladi. Kasalxonaga olib borilib, sun'iy koma holatiga tushiriladi. Uning ahvoli og'ir deb baholanadi va u bir nechta operatsiyalarni boshdan o'tkazadi. 2014 yil aprel oyida u komadan chiqadi va Shvetsariyadagi reabilitatsiya markaziga o'tkaziladi. O'shandan beri uning oilasi va do'stlari jamoatchilikka izoh bermasdan uning ahvolini sir tutishadi. Bugungi kunda ham u sog'ligi uchun kurashni davom ettirmoqda va doimiy tibbiy yordam oladi. Uning ba'zi qarindoshlari Schumacherning ko'zlari bilan muloqot qilishi, televizorda poyga tomosha qilishi va avtopoygalar bilan shug'ullanadigan o'g'li Mikning rivojlanishini kuzatayotganini aytishadi. Ammo ming afsuski, aksar shifokorlarning fikriga ko'ra, Schumacherning to'liq tiklanish ehtimoli juda past, chunki uning miyasi jiddiy shikastlangan va normal faoliyat olib bora olmaydi. Michael Schumacher poygachilik faoliyatidan tashqari atrof-muhitni muhofaza qilish, bolalarni o'qitish va muhtojlarga yordam berishga bag'ishlangan xayriya loyihalarining ham faol ishtirokchisi bo'lgan. U UNESCO elchisi va bolalarni asra jamg'armasining homiysi, Michael Schumacher jamg'armasining asoschisi va boshqa ko'plab tashkilotlarning donori bo'lgan. Shuningdek, u poygachilar va oddiy haydovchilar uchun xavfsiz avtomobillar va shlemlar ishlab chiqarish va targ'ib qilishda ishtirok etgan. U o'z oilasi va yaqinlarini qadrlaydigan mehribon er, ota va do'st edi.
biz Michael Schumacher'ga tezroq tiklanishini tilaymiz va tunnel oxirida yana yorug'likni ko'rishiga umid qilamiz. U Formula 1 tarixidagi eng buyuk poyga haydovchilardan biri bo'lib, paytida o'z mahorati, ishtiyoqi va g'alaba qozonishga bo'lgan irodasi bilan millionlab men kabi bolalarni ilhomlantirgan edi. Omon bo'ling. Right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh.